Arzonroq narxda Lacetti 1.8 so'raganlar uchun Chiroqchi mashina bozoridan yaxshi variant. Xudo xohlasa, chiroyli narxi beramiz. Ega deb qo'yamiz. Nechinchi yil, nechta yurgan? 12-yil. 245 ming yurgan aka. 2012 Lacetti 1.8, 245 ming пробег da. Nima aybi bor? Motor, коробка, ходовой? Motor, коробка si bir tomchi aybi yo'q. Yo'q, ye bunaqa Yo'q, ish yo'q. chiqarmaydimi? Metan gazlari bor ekan. Metallari bor. Краска sini ayting. Краска si mana shu крыло chasida, karnizga bor. Крыло, karnizda bor. Salonni holatlari. Marhamat. Unaqa kaltak, unaqa narsalar yo'q, xudo xohlasa. Butun suyaklari. Metan gazlar bor, tayyor. Ish chiqmaydi dedik, aybi yo'q hech qanaqangi. Kelishtiring aka, sotaylik. Bu agar sizning kanalingizdan kelsa, 75 so'rayapmiz, yana ham o'tib beraman. Gaplashiladi, 75 million. 75. Bitar necha, 65 gami? 70 gami? 68 qilishdi aka shu yerda o'zingiz. 70 larga mo'ljallab turibsiz. Nomer? 77lik. 77lik. 036. 036. 67 61. 67 61. Qayerdagi mashina? Kasbini mashina aka. Kasb rayon mashinasi. Gen bo'ladimi? Gen ham bo'ladi. Gen bo'ladi. Bozorlaringiz bersin. Telefon qilib, ko'rib, ko'rsatib olamiz. Bunaqa chiroyli narxda har kuni ham chiqavermaydi.